Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Shahriyor Davronov. Shahriyor Davronov kanaliga xush kelibsizlar. Do'stlar, qizil knopka, podpisatsiya knopkani bosib qo'yinglar va kommentariyaga juda ham ko'p kommentariy yozdinglar. Video tarqalishi uchun va like tugmasidan bosib qo'yinglar azizlar. Azizlar, bu kvartiramiz Samarqand shahar, Sagdiana, Doktor O oldida joylashgan 2-chi etaj, 3 xonali, 77 kvadrat, narxi 48 ming dollar, договорni azizlar, faqat срочно sotilyapti. Yevro remont va reklama orqali uyni sotmoqchi bo'lsangiz ham biz bilan bog'lanishingiz mumkin. Marhamat, videoni ko'ringlar.